Osiyo xalqaro universiteti magistranti Ahror va Zarina Baxtiyorovnaman. Iqtisod fakultetini magistrini 2 yil davomida o'qib tugatdim. Bugun mana shu o'qiganlarimizning natijasi bo'lyapti. Bizga bugun diplom berish marosimi o'tyapti. Men bu universitetda o'qiganimdan juda ham xursandman. Mamnunman rasayam. Xudo xohlasa diplomimni qo'limga olib, yana bu o'z sohamni, yo'nalishimni shu universitetda davom ettirmoqchiman. Assalomu alaykum. Mana bugun biz Toshkent shahrida tashrif buyurdik. Ya'ni bugungi magistrlik darajasini olish uchun keldik. Demak, biz bundan juda ham bag'oyatda xursandmiz va hamma magistraturaga topshirmoqchi bo'lganlarga tavsiya qilaman. Biz bundan juda ham xursandmiz. Osiyo xalqaro universitetida ta'lim olganimdan juda ham xursandman. Kelgusida bundan-da yuqori martabalarni zabt etishga harakat qilamiz. Bugun diplom olish marosimi bo'lib o'tmoqda. Hammaga omad tilab qolaman.